Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Bulldropdan KSGga skin chiqarib ko'ramiz. Hozir Bulldrop saytiga o'tib olamiz, bolalar. Mana do'stlar, Bulldrop saytiga o'tib olib, balansimiz 800 ta bu kunga to'ldirib oldik. Bu meni ikkinchi YouTube kanalim. Ikkinchi YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar. U bundan ham yaxshi kontentlar chiqarib boraman, bolalar. Agar balans to'ldirmoqchi bo'lsanglar, tepadagi plyusni bosasizlar. Bu yerdan bank karta bor, Visa kartalari bor, skin, kriptovalyutalar hamma. Masalan, bank kartalarga kirib turib 500 million to'ldirmoqchisizlar, bolalar, men promo kiritilgan уже sever 4112 ta beradi. Agar sever promo kiritmasanglar, 3427 ta beradi. Sever promokodi, bolalar, keysidan 20% tushish shansini oshirib beradi va omadli promokod, bolalar. To'ldirib ko'rishinglar maslahat berar edim. Так, salgina баг bo'lyapti, bolalar, Bulldropdan chiqib kiraman. Так, Bulldrop saytidan chiqib kirib oldik. Endi Neymar keysidan boshlaymiz, давай. Nimaga deganda, no risk, no Ronaldo keysiga kirib ketdi, balki taqdirdir. Yuqori xavfga qo'yib turib bitta ochamiz. И bitta zo'rdan berib qolar. Taqdir kirib ketdi. U qancha? 500, yaxshi. Так, yana ochamiz. E, nima bu? Kam. 3000. 3000 berib yubordi, ko'rasizlar, bola. Seviya promokodi вообще omadli, bolalar. И ochib ko'rishinglarni maslahat beraman, bolalar, seviya promokodi bilan. Ko'ryapsizlar, no risk, no Ferrari qildik. Вообще omadli bo'ldi. 2700 ta, mana ko'ryapsizlar, bolalar. Вообще omadli. Давай, endi 5 ta пропуск. 3000. Voy, ko'ryapsizlar, bolalar. Seviya promokodi вообще omadli. 1800 ta. Bu zarar. Endi yana ber. 1300 ta. Endi bu keysdan qochish kerak, bolalar. Endi qaysi keysni ochsak ekan? Давай, Megalodondan bitta-bitta ochamiz. Yuqori xavfga o'tkazib bitta ketdi. Давай, qani. Ozgina shamollab qolgan yana. 400 ta. Yana bitta ketdi. Bitta нож berib olsa, ataklash zo'r bo'lar edi. Bu нож dan o'tib ketdi. U stiker. 2900, bola, ko'rasizlar, bola. Seviya promokodi вообще omadli. Mana shuni qilib ochib to'ldirib ketsanglar bo'ladi. Hozir bizlar KZ2 ga skin chiqaramiz. Bu yerda KZ2 emas, PUBG 1300, mana. PUBG, Standoff, mana. Bu o'yinlar Roblox, Genshin, Free Fire, PUBG, KZ2 и Standoff 2. Mana shunaqa qilib yusuf chiqarib ketsanglar bo'ladi, bolalar. Ilk nima yotib ketdi? Boshqa ochamiz. Bittali пропуск. И garderobda bir narsa tushdi, bugan plyus ham 192 ta ekan. Так, yana ochamiz. Bu safar omadli bo'ldi, bolalar. Endi yuqori xavfga qo'yib turib bitta ochamiz. Nimaga deganda, yaxshi beryapti. Без пропуск bittali yaxshi beryapti, bolalar. U Navi, Navi, Navi. 1900, bolalar, вообще omadli. Yana bitta ochamiz, endi qochamiz agar bermasa. Bergan paytda olish kerak, bolalar. Bu meni ikkinchi YouTube kanalim. Ikkinchi YouTube kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Endi bitta пропуск, endi qochamiz. Bitta пропуск bermasa, yaxshi. Endi 5 пропуск ochamiz, bolalar. Ikkinchi YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar, bolalar, yomon xursand bo'lar edim. Вообще чётко bo'ladi, bolalar. Ikkinchi YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar. Yana bitta пропуск. Endi qochamiz, bolalar. Endi по-любому qochish kerak. Nimaga endi 4000 balans qoldi. Endi oxirgi, давай, 10 ta ochaman. Yuqori xavf ketdi 10 talik. Agar bitta pichoq berib olsa, вообще чётко bo'lar edi, bolalar. Pichoq yoki Deagle. Pichoq yoki Deagle. Yo, 2900. Maza ochibman-da. Uf, ko'ryapsan, bola, seviya promokodi вообще omadli. Ochishlarni tavsiya beraman, bolalar. Давай, o'rtacha xavf 666 ga ketdi. Kan nima tushib berar ekan? Давай, stiker qancha? 1200, yaxshi. Endi пропуск bilan ketdi, давай. Endi yana ham ketdi. 300, bitta o'tsa presetga bor edi. 660 o'ziga qoplab berdi, давай yana. 400. Yana 400 berdi. Va, endi yomon yedirdi. Endi kichik xavfga o'tkazib 5 ta ochamiz, давай. Kichik xavfda masalan 4008 ham berib qolishi mumkin. Ikkinchi, oy, va, uy, 5400 ta berdi, yaxshi. Ko'ryapsizlar, bolalar, seviya promokodi, bolalar, просто omadli. Ochib sinab ko'rishlarni maslahat beraman. Mana, bolalar. 1700, mana, bolalar. Seviya promokodi ko'ryapsizlar, вообще omadli. Давай, давай, давай. 660. Yana ochamiz. 1700 mana bolalar. Voy, endi 3 tali пропуск ochamiz. Yaxshi emas. Давай yana ochamiz. 3200 mana bolalar. Voy. Endi 5 tali ochamiz, давай. Juda omadli open case bo'lyapti. Ikkinchi YouTube kanalimda. И obuna bo'lib qo'yishlarni tavsiya beraman bolalar. Вообще xursand bo'lar edim. Mingta tez bo'lsak agar. Mingta tezroq bo'lamiz, xudo xolasa. Ikkinchi yaxshi deb o'ylayman. Давай, давай, давай. Yo'q, 5400 yedirdi bu safar. Endi bittali yuqori xavf ketdi. Давай, ochamiz. 667. Mana shuni ochaman, qochaman. Yo'q, yana mana shuni ochaman, qochaman. Voy, nima bo'ldi? Hov? Voy. Nima bo'ldi? Jala. Voy, 266 ta beribdi. Agar mana shuni yuqori xavfga qo'yib ochsak bo'ldi, 46 mingta 0,1 foizni berib yuborar edi. Бля, вообще xursand bo'lib ketdim. Yuragim xuruj bo'lib qolar edi. Bunaqa aldamanglar. Agar mana shu yuqori xavfga qo'yib turib mana shu tushsa berar ekan bolalar. Yuragim xuruj bo'lib qolmoqchi edi. 41 ming tushib. Uy, pichoq, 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 pichoq. Vah. 70 tan berasanmi, заебал. Bitta ochaman, qochaman. Qochish kerak. Бля, yurak xuruj bo'lib qolmoqchi edi, заебал. Yuqori xavf ketdi 5 tali. Давай, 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 ber, ber, ber. Pichoq cho'klaringdan ber. U yaxshi 2000. Yo'q, zarar ekan. 2700 yaxshi, normal, norma, norma. Endi 5 пропуск ochaman. Qani 5 пропуск beradimi? Бля, yuragim endi xuruj bo'lib qolmoqchi edi. 2000 ta. Endi пропуск bilan ketdi oxirgi marta. 2600. Endi bu yerda Poseidon tishlari ham 65 mingta tish bor ekan. Yaxshi, mana shunaqa ochsanglar bola o'zlariga foyda bo'ladi. 65 mingta tish, 65 mingta. 7000, uy 10 ming. Давай bolalar, уже bitta skin chiqarib olish kerak. Joyida skin chiqarmasak bo'lmaydi. Qani 9000 ga qanaqa skin beradi? 9000 ga qanaqa skin berar ekan? Qimmat. Давай, nima bo'ldi? Bag oldimi? Так, 9500. Ha, mana. Uy, bular mana shu akam ham zo'r ekan. Ha, mana перчатка ham zo'r ekan bolalar. Qanaqa chiqarsa ekan? Bittada bitta нож bor edi. Так. O'zimga yoqqan skin olamiz. Bizga yoqqan. Так, mana shu agent olaymi? Давай, mana shu agent olaman. Ketdi. Chiqarish jarayonida endi bu mana bu yerga kelib tushadi bolalar. И bu yerdan PUBG ga yuz chiqarsanglar bo'ladi. Standoffga GG, Roblox, Genshin, Free Fire ham bor bolalar. Qani endi 2100 balans qoldi. Endi bunga kayf qilib ochaman da. Уже bizda 800 balans bilan kirib bitta agent oldik. Qani mana buni ber. Ye jala. Так. Megalodon кейс dan ochamiz. Mana shundan кейс ochsanglar, tepada mana tishlar beradi, tish beradi-da. U 1200 berib yubordi, zo'r. Endi ikkitali ochamiz. Bittali ochamiz. 343 ta qoldi. Уже biza olib bo'ldik. Так, endi yo'q, crash emas. Endi sizlar bilan Minora degan o'yinni o'ynab ko'ramiz. Давай. 50 dan tikib o'ynaymiz. O'ynash bitta, ikkita, ikkita, uchta. Uy, to'rtta. Uy. Beshta. Voh, onasini yaxshi ham qizi. Bitta, ikkita. O'xshamadi. Bitta, ikkita. Voy. Olish kerak deb o'ylayman. Vah. 93 ta tikaman. 93 ta. Давай. Agar bolalar balans to'ldirmoqchi bo'lsa, tepadagi plyusni bosasizlar. Seviya promokodi bilan to'ldirsanglar, mana 800 dan уже bitta agent oldik. 8000 bu coinli. И qancha to'ldirsanglar, qancha shunaqa omad oshib boraveradi, bolalar. И hammaga xayr, do'stlar. Agar promo, mana bu Telegram kanalida, bolalar, meni Telegram kanalim, mana shu Telegram kanalda нормальный нормальный promolar berib boshlayman. Bu ham нормальный, bolalar. Mana Telegram sizga kommentariy, описание da bo'ladi, bolalar. Hammaga xayr, video shu joyda tugadi.